Ayolning sodiqligi erining hech narsasi yo'q davrda sinaladi. Erkakning sodiqligi uning hamma narsasi bor davrda sinaladi. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Mingta go'zal yorlardan ko'ra bitta g'amxo'r borligi yaxshi. Yo'llaringga ko'z tikib har kun uyda kutgan ayoling yaxshi. O'zga yordan mehr izlama, bag'rin quchib shirin so'zlama. Ko'ngil berib vafo ko'zlama. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Og'ir kunda dardga malham, ko'zlarni qilma hech ham nam, dunyolarni bersang ham kam. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Mehrga zor ko'ngliga boq, o'tda kuymas joniga boq. O'zgaga emas, o'ziga boq. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Quchoq-quchoq baxtga to'ldir, asrab, siypab yuzin kuldir. Sevishga arzir tanho guldir. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Alloh bergan jufti halol. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Ering sevdi, eling sevdi deyiladi. Eri sevgan ayolga hech kim qattiq gapirolmaydi. Hech kim hurmatsizlik qilolmaydi. Chunki uni orqasida tog'day turadigan eri borligini, har qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar uni hurmat qilishini va hammadan himoya qilishini bilishi.